Uni Olmang videoga. Videoga olmang. Mayli, olavering. Nima qilyapti bu? O'zingiz bilasizmi qilayotganini. Nima qilyapti? Nima qilyapti? Nimaga ichkaridan ildirib olib, men to'ydan kelishimda kutib, xontoqdan ostida yotibdi. Yotaversin. Uxlab qolibman men deb siktirib yotgansan hozir. To'g'rimi? Men Siktirganim yo'q. Siz oldingizda siktirmoqchi edim endi. Ya nimaga? Hozir ko'zingizni oldida siktiraman. Yo'q. Hozir oldingizda, shunday sizni oldingizda Yo'q. siktiraman. Meni gapimni eshit. Mayli, bilganingni qil. Qilaman. Bundan keyin Sen nimaga mening uyimga kirding? Aka. Ya nimaga meni uyimga kirding? Hozir xotiningni oldiga meni olib borasan. Tushundingmi? Xotiningni oldiga meni olib borasan hozir. Kelishdikmi? Xotiningni oldiga meni olib borasan? Mayli, sal etak bo'shatmay. Yo'q, mayli mana. Umr. Sen tuzingga siskay seni bor-ku. Qoningga siskay seni bor-ku. Qon. Ikkovimiz og'ayin. Bilasanmi? Enang mening ammamning qizi bo'ladi. Sen shupurta yeb yursan. Bunga birov gapirsa mening, to'xta, biz og'ayin bo'ladi bu. Deydigan emasmisan? Misol. Meni ko'chada birov gapirsa, urushsa, uni o'qisa, menga hazm yerda akorlar ketyapti. Sen og'ayin bo'lib turib shupurta yedingmi? Ha? Siz menga qarang. Anvar, Nima qilib o'tiribsan sen bu yerda meni uyimda? Nima qilyapsan? Ha? Siz qo'sha qo'shadan gapirmasini gapirdimmi? Umar kiryapti bir marta. Bir marta, birinchi marta kirishim Umarda. Ha? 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 Sen kirmabmidi? Diyor kirmabmidi? Men qayerdan bilaman? Oldi. Bilmaysizmi? Yo'q. Erkak bo'lsa, мужик bo'l. Bilgan po'qing. Yo'q. To'xtab tur. Sen nimaga mening ruxsatimsiz meni uyimga birovni kirgizasan? Meni uyim bu. Nimaga mening ruxsatimsiz mening uyimga Ruxsat so'rashim kerak. Xohlaganingizni qiling. Men bo'ldi. Siz menga Ulug'bekda o'ynash qildingizmi? Olavering bemalol. Men qo'rqmayman. Kamera, kamera, uchastka, uchastka yurib meni qo'rqitmang. Bo'ldi. Ha. Qo'rqadigan narsani men yo'qotib Yo'q. qo'yganman. Yo'q. Nima qildi? Tushunasizmi? Men qo'rqadigan narsamni yo'qotib qo'yganman. Sizga mana shu kerak edi. Men apel qildim shuning uchun. Nimaga mening uyimga kirding? Mana bu meni uyim mana bu. Ko'rib turibman, aka. Mana bu meni uyim. Shunchalik endi odamni yerga pastga urib turdimi? Yo'q. Yo'qmi, siz uyingiz bilmasin. Xotinni chaqirasan. Uni Olmang videoga. Videoga olmang. Mayli, olavering. nima qilyapti bu? O'zingiz bilasizmi qilayotganini. Nima qilyapti? Nima qilyapti? Nimaga ichkaridan ildirib olib, men to'ydan kelishimda kutib, xontoqdan ostida yotibdi. Yotaversin. Uxlab qolibman men deb siktirib yotgansan hozir. To'g'rimi? Men Siktirganim yo'q. Siz oldingizda siktirmoqchi edim endi. Ya nimaga? Hozir ko'zingizni oldida siktiraman. Yo'q. Hozir oldingizda, shunday sizni oldingizda Yo'q. siktiraman. Meni gapimni eshit. Mayli, bilganingni qil. Qilaman. Bundan keyin Sen nimaga mening uyimga kirding? Aka. Ya nimaga meni uyimga kirding? Hozir xotiningni oldiga meni olib borasan. Tushundingmi? Xotiningni oldiga meni olib borasan hozir. Kelishdikmi? Xotiningni oldiga meni olib borasan? Mayli, sal etak bo'shatmay. Yo'q, mayli mana. Umr. Sen tuzingga siskay seni bor-ku. Qoningga siskay seni bor-ku. Qon. Ikkovimiz og'ayin. Bilasanmi? Enang mening ammamning qizi bo'ladi.